Azizler Sadaryan'ı kop karşısı boladı. Tiyargarlık bana kızgın palladı. Kere uğraştılar. Bana Babur Pahlavan'ım şu orada. Allah halası 13. Dekabr günü saat 11'de kop karı başlanadı. Ertaraq hareket kılınlar fakat. Ertaraq. Bir de 12.1'de başlanadı bu oylamayınlar. Saat 11'de. Erta atlarını artıp erta yolga çıkınlar Allah halası. Maydan tiyarlanı yaptı. Selamu aleyküm. Azizler, kadirdonlar, gruppadoshlar, salomat mısızlar, hayırlı kun hammalaringa. 2020 yılının 13. dekabr kuniga Sirdaryo viloyati Sirdaryo tumanida rejalashtirilgan hosil bayramı munosabati bilan beriladigan rejalashtirilgan uloq ko'pkari bo'ladi. Hozir o'sha maydondan chiqdik, rahbarlar bilan ko'rishdik, gaplashdik, vazifalarni bo'lishib oldik. Maydon tekislangan, to'g'rilangan. Hozir mashinalar uchun stoyanka, tribuna, maydonni o'rash uchun teleshera masalasini gaplashib oldik. Bundan tashqari masalalarni 13 dekabr kundan boshlanadi. Massiv tadbirga tayyorgarlik. Jarayon davomida suratga olib tashlab turaman gruppalarga. Shuning uchun otlarni tayyorlanglar, polvonlar tayyorgarlik ko'ringlar. Xudo xolasa katta uloq bo'ladi. Yaxshi uloq bo'ladi. Zo'r polvonlar yig'ilsin, ko'rsin, ko'rsatsin o'zini. Takalarni ham real vazn bo'ladi. Real vazn, haqiqiy ko'pkarda otni ham, polvonni ham butun mahoratini, butun qobiliyatini ko'rsatadigan xavfsizlik nuqtai nazaridan xavflilik darajasini minimumga tushgan vazn, mana shu vazn. Maksimum 60 kg. Shunda biz inshaalloh muxlislarni ham xavfsizligini, polvonlarni ham xavfsizligini, otlarni ham xavfsizligini ko'rish chorasini ko'rgan bo'lamiz. İnsanın xavfsizligi birinchi o'rinda turish kerak. Salomatligi ham. Shuning uchun takani bu yengil vazn emas. Haligi qayerdan chiqqan gaplar, yo'q gaplardan tarqab ketgandan keyin 100 kg, 90 kg, 120 kg degan shu bo'lmagan gaplar tarqalgandan keyin odamlarning xayolida 60 kg taka yengil taka deb tushuniladi. Men 100 kg taka bo'lmagan demayman, mutlaqo bo'lmagan demayman. 90 kg taka bo'lmagan demayman. Lekin o'sha ko'pkarlarni dabdalasi chiqqanini ham bilaman. Ko'pkarga ham o'xshamaydi. Hamma narsasi kasha bo'lganini ham biz guvohi bo'lganmiz. 90 kg taka qilganda ko'rganmiz takani ahvolini ham, boshqasini ham, arqonlarga bog'lab, sudrab, butun hamma joyini rasvosini qilib, chiqarib qoshga o'rab, bir-birini haqorat qilib, xullas ko'pkarni butun jozibasini puchga chiqarib, rasvosini chiqarib tashlagan ko'pkarlarni ko'rganmiz. To'y eng chiroyli, eng yaxshi vazni mana shu. Men o'zim ko'pkar chopmayman, bilasizlar, tomosha qilaman. Bu ko'pkarni bunaqa vaznini yengillashtirishdan mening bunaqa shaxsiy manfaatim yo'q bu yerda. Buni noto'g'ri tushunish kerak emas. Men xolis ko'p yil, uzoq yil davomida ko'pkar uloq ko'pkarlarni kuzatgan inson sifatida ko'p yildan beri mana shu yaxshi otlarni mana shu takani og'irligini oqibatida mayib bo'lgani, ishdan chiqqanini ko'rganim uchun zo'r yosh chiqib kelayotgan polvonlar bu otga minganda sizni kuchingiz, imkoniyatlaringizdan ko'ra vijdoningiz qaynab ketgandan keyin haligi og'ir takani ko'tarib bosadi. Mana shu ko'tarish jarayonida butun organizmida zo'riqish paydo bo'ladi. Shu zo'riqishning orqasidan umurtqa orasidagina churralardagi qisilishlar ham shundan bo'lyapti. Organizmdagi katta ortiqcha nagruzkani hisobiga organizmidagi modda almashuvi buzilib, polvonlarning salomatligi yo'qolayotganlari ham shundan bo'lyapti. Buni bemalol vrachlar bilan maslahatlashib so'rash ko'rishingiz mumkin. Shuning uchun bu masalaga jiddiy qarash kerak. Men o'zim yoshligimda, o'sha yoshroq paytimda ko'pkar chopganimda Sirdaryoda G'ofir aka degan inson bor. Shu G'ofir aka besh buloqda turardi. Bir yaxshi otini minganman, kichikroq otida orqani oti edi. Lekin vijdoni juda shu yuragida o'ti bor oti edi. Taka bos, taka juda og'ir taka tashlagandi, uzun taka. Marraga 5-10-20 tak, adashmasam qancha edi shunda. Marrani shu chorak qismi qolgandida, endi qancha bo'lsa. 4dan 3ini bosib o'tganimda ot bir mumkidi. Keyin 3 oyoq bilan yetib bordi marraga ot. Shu oqsoqlanib, bir oqsoqlanadi, bir vijdon chirishur kuchli, xuddaligi jon chiqib ketardi taka bossang.
bir nasa bordi, takanish tashaganimdan taqataq to'xtadi ot. Keyin otni marraga chordoqqa solib olishga minib bora olmadim. Sharda tushdim, ayilni bo'shatdim, egasini chaqirdim, berdim. Boshqa otini minib borib oldim. Mana shu g'ofiraki guruhda bo'lsa, eshitsa tasdiqlab beradi. Tasdiqlash shart emas, inshaalloh ukalim. Fakt bo'lgan. Keyin birozdan keyin g'ofiraga telefon qildi. Ertasimi, endi negami esimda yo'q, otni payi uzilib ketibdi dedi. O'sha taka uzun takani borib oyog'imi nimasida tegib otni payini uzib oldi. Jarohat ochiq emas edi ichidan. Shunga o'xshagan jarohatlarni qilyapmiz-da. Albatta, qazo va qadarga iymon keltirganmiz, Allohning iznisiz bo'lmaydi. Lekin haligi Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytgan Quddusga kirib kelayotganida Hazrat Umar Quddusda vabo tarqadi. Ey Amirul Mu'minin, Quddusda vabo tarqadi. Siz nima qilasiz deganda, ashoblar, sahobalarni, birodarlarni chaqirib maslahat qilib, Quddusga kirmasdan qaytib kelishni, ketishni muhokama qiladi. Shunda Hazrat Umarga qarab, Allohning taqdiridan qochasizmi, ey Amirul Mu'minin deganda, Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytadi, Allohning taqdiridan, Allohning taqdiriga qochaman. Ya'niki o'sha joyga borish, bormasligi ham Allohning taqdiri. Agar bir dala bo'lsa-yu, bir joyi o'tli joy bo'lsa, bir joyi o'tsiz joy bo'lsa, siz suruvingizda olib borib o'tsizda joyda boqishingiz ham, o'tlida boqishingiz ham bu Allohning taqdiri. Taqdiri iloh, taqdiri ilohdan qochib bo'lmaydi. Insonga tanlash imkoniyati va to'g'ri bo'lgan qarorni qabul qilishga harakat qilish imkoniyati berilgan. Shuning uchun hammamiz bir tan va bir jon bo'lib polvonlarimizni, otlarimizni xavfsizlik uchun kurashishimiz kerak. Biz bular bo'lmas sapsatalarga ergashishimiz kerak emas. Bitta, ikkita polvonning manfaatini o'ylab ko'pkarni rasvo qilish kerak emas. Ko'pkar yarim soat erta tugasin, zarari yo'q. Qachon buni to'yxona egalari tushunib yetadi? Ko'pkar 2 soat bo'lsa yoki 2 yarim soat bo'lsin, lekin uni hech kim sizni tanqid qilmaydi. Siz 8 soat to'yni cho'zib qilingu harom qilsangiz, uni tanqid qiladi. Aka-ukangizga tiqib, sudyalaringiz adolatsizlik qilib, mehmonlarni haqorat qilib, jilovini ushlatsangiz, ana shu ko'pkaningiz 8 soat bo'lmaydimi? 100 tuyan to'kib bermaysizmi? U ko'pkaningizda na mazasi bor, na matrazasi bor, na tarixda uni shirin xotiralarini eslash bor. Siz ko'pkaringiz qisqa bo'lsa ham, halol berishga harakat qiling. Niyatingizni xolis qiling. Mehmonlarni izzat-ikromni joyiga qo'yishni niyat qiling. To'yni xayr-ihson qilishni niyat qiling. Allohning yo'lida halol, pok xayr-ihson qilaman. Alloh nasib qilgan otvozning oti Alloh nasib qilgan polvonga nasib qilsin deb niyat qiling. Va adolatli, halol, pokiza hakamlarni, duvondagini, sudya deymiz bizda, axloqchi degan nomlari bor, ularni halol pokizasini qo'ying. Shu to'y yig'inib to'y beramiz, yana 10 yil o'tadi, 20 yil o'tadi, shuni ham rasvosini chiqarmaslikni o'ylash kerak. Shuning uchun azizlar, qadirdonlar, O'zbekistondagi uloq ko'pkaridagi mana shu deyarli 10 ta viloyatini uloq ko'pkarisi bir xil bo'ldi, 2 marraga ko'pkar chopiladigan bo'ldi. Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida faqat eski metodda, Samarqandda ham yana bir hududida bor. Albatta, uni ham hurmat qilamiz. U o'sha ota-bobolari chopgan usul, e'tiroz yo'q, chopsin. Agar o'sha uloq ko'pkari zo'r bo'lsa, targ'ibot qilsin, tashviqot qilsinki, bu hududlar ham o'shanaqa ko'pkar chopsin. Bu ko'pkarning jozibasini ko'rsatsin. Endi sizlar mana Toshkentni ko'pkarisi, mana shu vodiyni ko'pkarisi yaxshi ekan, sidirni ko'pkarisi yaxshi ekanki, mana bu narsa tarqaldi, tarqaldi mana sarxatlar osha, mana 10 ta viloyatdan deyarli shu ko'pkarga o'tildi. Endi shu ko'pkarning ichidagi qonun qoidasini ham polvonlarga, otvozlarga, muxlislarga bir yaxshi sharoit yaratiladigan bir qonun qoidalarini joriy qilsak, mana shu narsalarni targ'ibot qilsak, haligi zulm qiladigan zo'ravonlar, gap tushunmaydigan, gap ta'sir qilmaydigan bir haligi odam qiyofasidagi bir maxluqqa o'xshab qolgan odamlarni tarbiya qilishga hamma birdan kirishish kerak. Ko'pkarlarimizni chiroyi ochsin. Qozog'istondan kelib, Qirg'izistondan kelib, Tojikistondan kelib kelib zo'rlik qilib solib ketadi, solmas. Solsin zo'rlik qilsa. Solib ketaversin. Bizni polvonlarimiz ko'rsin, biz ularni tanqid qilaylik, qani? Polvonlar kurashinglar, zo'rliklaringni ko'rsatinglar. Haqiqiy raqobat bo'lsin. Halol va adolatli raqobat bo'lsin. Zo'r yengsin. Pahlavon Mahmudni hikoyasini eshitinglar. Pahlavon Mahmud Hindistonga borib
yengende Hindiston podshosi so'zida turdi-ku, zo'rga tan berdi-ku. O'sha hikoyani eshitib quloq solinglar, Pahlavon Mahmudni qanday pahlavon bo'lgan bo'lsa, xuddi shunday faylasufona fikr yuritgan, shunday aql zakovatda zakiy inson bo'lgan. Pahlavonlar ham xuddi shuna dunyo qarashini o'zgartirsin, jismonan kuchaysin, raqobat yaxshi bo'lsin. Umuman olganda O'zbekistonning uloq ko'pkarisi ma'lum va mashhur bo'lishi uchun hammamiz hissamizni qo'shsak bo'ladi. Bunda buning uchun ham imkoniyatimiz bor. Aslida madaniyatimiz ham yuqori. Madaniyatimiz ham aslida yuqori. Tomirimizni qonlarida oqayotgan ajdodlardan ajdodlarni qoni oqayib tomirimizda o'ta madaniyatli bo'lgan. Oxirgi paytlar madaniyatsizlik kuchayib ketib qoldi. Buni muolaja qilish qiyin emas. Salomat bo'linglar.